Hududlarda sanoat korxonalarining ish boshlashi aholi daromadlarini oshirish, infratuzilma obodligini ta'minlashda muhim o'rin tutadi. Shuningdek, mahalliy byudjet imkoniyatlari kengayib, yurtdoshlarimizning turmush farovonligiga xizmat qiladi. Davlatimiz rahbarining hududlarga tashrifi chog'ida ana shunday yangi loyihalarni ishga tushirish an'anaga aylandi. Kuni kecha Toshkent viloyatida ham prezidentimiz insonlarning hayotdan rozi bo'lib yashashiga xizmat qiladigan 10 dan ortiq yangi ijtimoiy-iqtisodiy majmualar, ishlab chiqarish quvvatlarining ochilish marosimida ishtirok etdi. Davlatimiz rahbari tomonidan faoliyatiga start berilgan sanoat obyektlaridan biri boyitilgan kaolin, kvarts qumi va dala shpatini qayta ishlash korxonasi. Angren shahrida joylashgan mazkur quvvat loyihalarining umumiy qiymati 62 million dollarni tashkil etadi. Uning doirasida kulolchilik mahsulotlarini, keramika va sanfans buyumlar ishlab chiqarish ham rejalashtirilgan. Mamlakatimizda geologiya sohasiga katta e'tibor qaratilib, zamonaviy texnologiyalar joriy qilingani natijasida yer osti boyliklarini aniqlash ko'lami kengaydi. Ularni qazib olish va qayta ishlash loyihalariga xorijiy investitsiyalar kirib kelmoqda. Xususan, kaolin bo'yicha qiymati 620 million dollarlik 33 ta loyiha amalga oshirilmoqda. Unda yuqori qo'shilgan qiymatli mahsulotlar ishlab chiqarish hisobiga joriy yilda eksportni 81 million dollarga, 2030 yilga borib 180 million dollarga yetkazish mo'ljallangan. Ayni jarayonlarda esa Angren Kaolin cheklangan jamiyat tomonidan ham yangi quvvatlarni ishga solish maqsad qilingan. Xususan boyitilgan kaolin kvarts qumi va dala shpati, kulolchilik mahsulotlarini ishlab chiqarish markazini bunyod etish, keramika va safayans buyumlar ishlab chiqarish loyihalari. Umumiy qiymati 62 million dollar bo'lgan mazkur yangi loyihalar natijasida 970 ta yangi ish o'rni yaratiladi. 35.2 million dollarlik eksport o'rnini bosuvchi mahsulot ishlab chiqariladi. 17 million dollarlik eksport amalga oshirilib, yillik quvvati 554.5 milliard so'mga yetkaziladi. Kuni kecha qiymati 5 million dollarlik yangi loyiha ishga tushirildi. Prezidentimiz Angren shahrida qazib olinadigan kaolin xomashyosini chuqur qayta ishlab, farfor va keramika mahsulotlarini yaratish, ishlab chiqarish klasterini tuzish vazifasini qo'yganlar. Shundan kelib chiqib, biz ham shu klasterda ishtirok etish niyatini bildirganmiz. Toshkent viloyat va Angren hokimligi hamkorligida 3 bosqichdan iborat loyiha rejalashtirganmiz. Shuni birinchisi, mana o'zimizdagi Angren Kaolin ishlab chiqarish zavodimizni ikkinchi liniyasini modernizatsiya qilib, uchinchi liniyasini qurish rejalashtirganmiz birinchi bosqichida. Mana hozir biz shu birinchi bosqichdagi Angren Kaolin korxonasini uchinchi liniyasida turibmiz. Mana tayyor. Bu yerda biz Italiyani uskunalarini olib keldik. Italiya mutaxassislarini jalb qilganmiz. Bu bizda kaolinni boyitishi quvvatini ikki barobarga oshiradi. Bundan keyin shu kaolindan endi farfor va keramika mahsulotlari, chinni va keramik idishlar, keramik plitalar, sanfayans mahsulotlari ishlab chiqariladi. Buni biz keyingi bosqichlarga qo'yib, mana hozir Angren shahrida kulolchilik markazini tashkil qilish masalasini ham prezidentimiz vazifa qilib qo'yganlar. Shuni asosida biz Angren shahrida shu ishlab chiqarilgan mahsulot, shu zavodda ishlab chiqarilgan mahsulot asosida chinni idishlar va kulolchilik mahsulotlari ishlab chiqarish zavodini quryapmiz. Yuqori sifat texnologik ko'rsatkichlarining barqarorligi, jarayonlarning uzluksizligini ta'minlaydigan ushbu loyiha uchun uskunalar Italiya, Niderlandiya, Turkiya, Germaniya va Rossiya davlatlaridan keltirilgan. Мы являемся представителями Matec, итальянская компания. Biz Italiya kompaniyasi vakilimiz. Filtrlash sohasida faoliyat olib boramiz dunyoning barcha qit'alarida. Ayni paytda Angrendagi ushbu korxonaga ham zamonaviy uskunalarni o'rnatdik. Foydalanishga topshirish muvaffaqiyatli o'tdi. Bu texnologiyamiz bir yilda 274 milliard so'mlik 280 ming tonna boyitilgan kaolin olish imkoniga ega. O'ylaymanki, ushbu yangi liniya sanoat uchun muhim ahamiyatga ega bo'lgan mahsulotlarni ishlab chiqarib, mamlakat iqtisodiyoti uchun o'z hissasini qo'shadi. Mazkur korxona tomonidan tashkil etilayotgan loyiha qiymati 10 million dollar bo'lgan markazda bir yilda 113.1 milliard so'mlik 12 milliondan ortiq kulolchilik mahsulotlari ishlab chiqariladi. 350 ta yangi ish o'rni tashkil etiladi. Shuningdek, yana bir yangi loyiha keramika va safayans buyumlari ishlab chiqarish. Umumiy qiymati 47 million dollarga teng. Natijada esa keramik plitalar, safayans buyumlari ishlab chiqarilishi yo'lga qo'yiladi. 550 ta yangi ish o'rni yaratiladi. Shu bois bu yo'nalishlardagi natijadorlikni yanada oshirish, mavjud xomashyo bazasi noyob texnologiyalar va kadrlar salohiyatidan unumli foydalanib, mahsulotlar hajmini ko'paytirishga alohida e'tibor qaratilmoqda.
Prezidentimiz yer qardan chiqadigan boyliklar masalasida bundan unumli foydalanish, shuncha boyligimiz bo'la turib importdan kelayotgan juda ko'p mahsulotlarni o'rnini bosadigan mahsulot chiqazish vazifalarini qo'yganini buni biz tushunib turib, o'zimizdan chiqadigan xomashyoni tayyor mahsulotga oborish masalalarini qo'yganmiz. Bunda bizga imkoniyatlar juda katta yaratildi. Chet eldan kelgan investorlar ham mana shu imkoniyatlarni ko'rib, qiziqish bildirib, biz bilan hamkorlik qilishga shay. Biz mana Ispaniya va Italiya davlatlariga tashrif buyurdik. Ispaniyada Castellon shahrida katta bir keramikchi klaster bor. Juda havas qiladigan. Ana shuni biz ham shu O'zbekistonda kerebus mana shu Angren shahrini shunaqa klasterga aylantiramiz degan bir niyat qilganmiz. Ana shu niyatda mana shu loyihalarni amalga oshirib bel bog'ladik. Albatta foydali qazilmalar zaxirasi va ishlab chiqarish hajmini ko'paytirishga qaratilgan bunday loyihalar natijasida import o'rnini bosuvchi va eksportbop mahsulotlar ishlab chiqarish ko'lami kengayadi. Muhimi esa yana minglab yangi ish o'rinlari yaratiladi.